Aziz qizlarjonlar, o'rtoqjonlar, одинарный ko'rpa, mana bu ko'rpa. Ko'rpa, ko'rpani mana bitta pirpiraklari bor, judayam chiroyli. Ko'rpa, простыня, mana простыня lari katta katta, materiallari qalin, yumshoqqina. Mana и mana bu наволочка, mana наволочка si ham judayam chiroyli. Необычный qilib tikilgan, qavilgan, ko'ryapsizlar, mana shunaqa chiroyli кружева lar bilan bezatilgan, rangi qip-qizil. И mana ko'ryapsizlar, ko'rpalari ham kattagina, pirpiraklari bor atrofida. Narxi 70 ming so'm, qizlar. Ko'rpa, ko'rpali qovilganli наволочка va mana shunaqa простыня. Размер larni ko'ryapsizlar, katta katta qilib tikilgan, 70 ming so'm. Endi bularni расцветка lari mana bu yerda. Bo'ldi, qizlar, rahmat. Mana расцветка lari, har xil расцветка lari bor, qizlar, 70 ming so'mdan. Mana buni asalligini qaranglar, mani o'zimga rosa yoqdi. Xohlasangiz двухспалка 99 ming.